Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Dunyodagi eng chiroyli bo'lmiş sharsharalardan biri bu Niagara sharsharasi to'g'risidagi eng qiziqarli faktlar. Demak, bugungi videomiz aynan sharshara. Qanaqa sharshara? Bu Niagara sharsharasi. Marhamat, uni ko'rishingiz mumkin. Mana hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, ko'k plashlarni kiyib olishgan mana mana shunaqangi maxsus bir kemalarda hozirda ekskursiya bo'ladi Niagara sharsharasida. Amerika Qo'shma Shtatlarini hamda Buyuk Britaniyani o'rtasida 1812-yilda nihoyatda qo'rqinchli urush bo'lgan paytda aynan Niagara daryosida mana shu joylarda eng jiddiy urushlar bo'lgan va eng jiddiy janglar bo'lgan biz turgan joyda. U payt albatta eng qo'rqinchli payt edi. Hech qachon hech kim bilmas ediki, keyinchalik aynan bu yer Niagara daryosini, demak, qirg'oqlari va Niagara sharsharasini o'zi qachondir dunyoning eng ko'zga ko'ringan turistik maskaniga aylanadi deb. Mana marhamat, Niagara sharsharasiga biz yaqinlashib qoldik. Bu yer nafaqatgina turizm nuqtai nazaridan o'ta mashhur joy. Chunki bu yerda har yili mana ko'rib turibsizlar turistlarning ko'pligini va bunaqa kemalar kuniga 100 ga yaqin o'tadi. Shuning uchun birinchidan bu juda ham zo'r daromad, ikkinchidan esa bu albatta turizm rivojlanishi. Har yili bu yerga 30 milliondan ko'p turistlar keladi. Bu degani 3 barobar ko'pki Eiffel minorasidan ko'ra. Ozodlik haykaldan ko'ra va Londonda joylashgan Big Bendan ko'ra nimaga aynan shu yerga Niagara sharsharasiga butun dunyoni turistlari sayyohlari kelishga harakat qilishadi. Marhamat, chunki mana bunday chiroyli joylarni birgalikda tomosha qilish uchun. Bu yerda nafaqatgina o'sha turizm, balkim sevishganlarning maskani desam ham bo'ladi. Ushbu, demak, qoida 19-asrdan boshlangan Napoleon Bonapartning ukasi o'zini qallig'i bilan shu yerga kelib, o'zini, demak, o'sha turmush qurgandan keyin o'sha birinchi asal oyi deymiz-ku, aynan shu yerda o'tkazgan va Napoleon Bonapartning ukasidan keyin albatta bu shunaqa bir odatga aylanganki, o'sha qallig'ingiz bilan bu yerda Amerikadami yoki Kanadadami agarda uylangan bo'lsangiz, shu yerga ularni olib kelasiz va mana shu Niagara sharsharasining tagida ushbu chiroyli kunlarni o'tkazamiz. Marhamat, bu joylarni ham to'liq olib bizga ko'rsatib bering. Niagara sharsharasini balandligi 53 metrdan iborat. Mana marhamat, ko'ringlar. Agarda iniga qaraydigan bo'lsak, eng kichkina bo'lgan o'sha razmer deymiz-a, 323 metrdan to 792 metrgacha hisoblanadi. Niagara sharsharasi o'zini tarixi davomida faqatgina 2 marotaba to'liq muzlab qolgan. Birinchisi bu 1848-yilda, ikkinchisi esa 1912-yilda. Lekin 2014-yilda butun dunyo ommaviy axborot vositalari shunaqa bir yangilik keltirishdiki, ushbu sharshara yana bir bor 3-chi marta muzlab qolgan. Lekin bu noto'g'ri ma'lumot edi, chunki u paytda Niagara sharsharasi qisman muzlab qolgandi. Bu to'liq deb hisoblanmaydi. Niagara sharsharasini va qolaversa Niagara daryosini ko'plab Gollivud kinolarini trik dekoratsiyalar deb atashadi. Nima uchun? Chunki bu yerda juda ham ko'plab Amerikani kinolari olingan. Lekin eng mashhurlardan biri bu Pirati Karibskava Moria, ya'ni 2007-yilda olingani. Shu yerda olingan va u yerda istilar bo'lsa, byudjet 300 ming dollar bo'lgan, lekin butun dunyodan keltirilgan o'sha zborlar 1 milliard dollarga yaqin bo'lgan. Niagara sharsharasi to'g'risidagi eng qiziqarli faktlarni bilib oldik. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rgilib ketsin. Iltimos, dislike bilan o'zgartira olmanglar va adashtira olmanglar va bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Mr. Otabek TV kanalida birgalikda sharshara bilan, Niagara sharsharasi bilan ko'rishganda ko'rishguncha, marhamat.